o'sha 2-0 bo'lganda biz ozgina vaqt kerak bo'lardi. O'yinchilarni almashtirish, pozitsiyalarni almashtirish, o'yinimizda taktik o'zgarishlar qilish. Bungacha sal sabr yetmadi. O'sha birinchi goldan keyin ko'p narsa buzilib ketdi o'yinimizda. Umumiy o'yinda oladigan bo'lsak, biz bugungi o'yinda juda ham yaxshi boshladik, 15-20 minut. Hujumlar qildik, yaxshi vaziyatlar yaratdik. Birinchi taymning oxiriga kelib ozgina o'sha tempni tushirdik biz. Ikkinchi bo'limni ham boshini yaxshi boshladik. 2-0 bo'lgandan keyin albatta o'yinimizda o'sha birinchi goldan keyin yana bir ta'kidlayman, Bunyodkorning birinchi goldan keyin o'yinimizda buzilish bo'ldi. I albatta qizil kartochka bu bizni yana qiynab qo'ydi. Salomlar. Ну, albatta bu bizda xayolimizda albatta bor narsa, chunki bu o'yin ham juda javobgarli o'yin, xalqaro o'yin. Bunga ham tayyorgarlik ko'rish uchun biz rotatsiyalarga qo'l urgan edik. Hozir aytdim, o'sha 2-0 bo'lganda biz o'zgarishlar qilib, pozitsion o'zgarishlar, yangi o'yinchilarni asvijit qilmoqchi edik, lekin bunga ulgurmay qoldik. Tez gol o'tkazdik, aka yana o'zgarishlar qilganimizcha qizil kartochka bo'lib ketdi, ko'p narsa o'zgarib ketdi. Bu narsalar albatta ta'sir qildi, balki yigitlarga ham bo'lgandir o'sha 2-0 dagi. Hozir yigitlarga bu haqida ta'kidladim, 2-0 bo'lganda yigitlar 5 kishi bo'lib bitta Temurxo'jaga imkoniyat yaratib berdi darvozamiz tarafga zarba berishga. O'shandan keyin barcha narsasi o'zgarib ketdi. Yana aytmoqchiman, balki yigitlarni ham o'zi xayolida bu narsa keyingi o'yin haqida o'ylagan bo'lishi mumkin. O'sha uchun futbolda 90 minut e'tiborda bo'lish kerak, hech qachon bo'shashmaslik kerak. Bu bugungi o'yin yana bir bor ko'rsatdi buni. Chempionlar Ligasi mavzusi bo'yicha birinchi turda jamoa Kuvaytni 0-0 o'ynadi. Endi ko'pchilik aytdi, Superliga o'yini bo'lgan uchun jamoa o'yinga bor kuchini bermadi deb, asos tarkibli futbolchilar olib ketilmadi. Keyingi o'yin haqida gapirib o'tdingiz. Osiyo Chempionlar Ligasi endi to'g'ri Kuvayt har doim hurmat qilish kerak, lekin Kuvayt darajasi baribir Shahba Balaxli bilan juda ancha farq qiladi. Xuddi Sardor Azmon Yevropaning mashhur futbolchilari. Ну, haqiqatda jiddiy raqib, Al-Quvaytga qaraganda ancha tajribali, mahoratli. Bu jamoa haqida o'zlaringizga ham menimcha informatsiya bor. Nechta legioner o'ynaydi. Bu yoqda men legionerlarni sanab tugata olmadim, faqat mahalliy futbolchilarni sanasangiz yeta olasiz ularga. Shunga qaramasdan biz hech kimdan qo'rqmaymiz, bemalol o'z o'yinimizni harakat qilamiz yaxshi natija uchun. Biz Kuvaytdagi o'yinda o'shanda o'yindan keyin ham bu narsani ta'kidladik. Kuvaytni ham jamoasi bu chempion jamoa, birinchi raqamli jamoasi edi. Bu oson bo'lmasligi. Hozir yana qaytarayotganim kimgadir noto'g'ri tushunish mumkin. Issiqda biz qiynaldik deganimizda o'shanda o'yindan keyin. Bu narsa bor narsa. Buni futbolda o'ynagan o'sha muhitda bo'lgan insongina tushunadi. Bilasizlar, biz agentlarni o'ylab ba'zi bir o'yinchilarimizni tashlab ham ketgan edik. O'sha uchun bu o'yinga endi albatta jiddiy yondashamiz, chunki ochko yo'qotishga agar biz oldimizda guruhdan chiqish maqsadi bo'lsa, albatta ochko to'plashimiz kerak bo'ladi. O'sha uchun raqib qanchalik jiddiy bo'lmasin, biz ham kuchsiz jamoa emasmiz, albatta kurashamiz har bir jamoa bilan. Salom. Bo'lsa biroz nasafdan tashqari Bunyodkor ikkinchi davrda juda yaxshi o'ynashni boshladi. Bunyodkor jamoasi haqida gapirib o'tirsak, 2-0 hisobida endi men ham o'ylagandim, men bu endi o'yin tugadi, nasaf bunaqa o'yinlarni qo'yib yubormayapti. Nafaqat Bunyodkorga qarshi, balki top jamoalarga qarshi ham deb, lekin Bunyodkor o'yinga qaytdi, 2-2 qildi. Ancha ochkolar to'plashga ulgurdi jamoa birinchi davrdan solishtirganda. Ну, Bunyodkor jamoasi bilasizlar, 13 ta o'yin o'ynab, birinchi davrada bitta g'alaba qilgan edi. Ikkinchi davrada 6 ta o'yindan 3 tasini g'alaba qozondi. Shunaqa bo'ldimi? 3 ta g'alaba qozondi. Bu degani jamoani biz o'rganib chiqqanimizda o'sha o'yinni tashkil qilishga ancha e'tiborli bo'layotgani, bu jabhada ancha qo'shgani ko'rinib turuvdi. Ustiga ustlik jamoa qarshi hujumlarda ham yaxshi harakat qilayotgan edi. Standart vaziyatlarda o'shanga e'tibor qaratgan edik.
lekin mahoratli o'yinchi borligi baribir oldinda ularni o'sha hujum chizig'idagi o'yinni yengillashtiryapti. Bu Temurxo'ja 41-chi raqamdagi o'yinchi ancha yaxshi harakat qildi. O'sha uchun umumiy qilib aytaman, Bunyodkor jamoasini o'sha asosan o'yinni tashkil qilishi ikkinchi davrada ancha o'zgargan. O'sha uchun o'yinni tashkil qilib, o'sha tartibli o'yin bilan g'alabalarga, o'sha durranglarga erishyapti. Sog'lig'ing. Rahmat. Rahmat.